Ronaldo va Messi futbolni tark etgach, aynan shu yigitcha asosiy yulduzga aylanadi. 19 yoshidayoq terma jamoasi lideriga aylangan va Kriro hamda Leo uchun orzu bo'lgan mundialni yutib ulgurgan bolakayning transfer narxi 200 million evrodan yuqori deb baholanmoqda. Mbappe shubhasiz jahon futbolining kelajagi. Barchaga assalomu alaykum. Kamoliddin Qayumov kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda hozirgi kunda yosh bo'lishiga qaramay, jahon futbolini titratib rekordlar qayd etdi. Yotgan super iqtidor egasi Kylian Mbappe'ni aslida kim ekanligi bilan sizni tanishtiramiz. Va nihoyat yana bu rubrikada videolar chiqarishni boshladik. Bugun sizni eng yaxshi yosh iqtidor, Monakaning ikkinchi shahzodasi kabi taxalluslar bilan tanilgan yigitning ajoyib va qiziqarli hikoyasi bilan tanishtiramiz. Ushbu qisqacha film davomida nima uchun Mbappe Neymar bilan do'st emas, salkam dushman ekanligining sabablarini bilib olasiz. Futbolchining bolalik davri, futbolga kirib kelish uning yutuqlari yo, futbol o'ynash uslublari va hozirgi kuni bilan tanishasiz. Kelgusi aslida kim u dasturi kim haqida bo'lishini esa siz hal qilasiz. Hozirdanoq izoh yozib qoldiring. Qaysi futbolchiga muxlislik qilsangiz, albatta uni ismini izohga tushiring. Qaysi futbolchiga ko'proq ovoz berilsa, kelgusi aslida kim u dasturi o'sha futbolchi haqida tayyorlaniladi. Mayli, izoh cho'zmay boshladik. Bolalik davri. Kylian Parijning chekka qismida Bondi shahrida tug'ilgan. Futbolchini o'ziga xos millatga mansub qilish qiyin, chunki ota-onasi turli millat vakillari. Otasi afrikalik, Kamerun fuqarosi, onasining yildizi arab. Ota-bobolari esa Jazoirdan Fransiyaga ko'chib kelgan. Mbappe oilasini sportchilar oilasi deyish mumkin. Onasi gandbolni professional darajada o'ynagan. Otasi Wilfridda futbol o'ynagan. Faoliyatini Bondi klubida murabbiy sifatida davom ettirgan. Ota-onasining asrab olgan o'g'li Gires Kemboy Koko ham o'z faoliyatini yashil maydon ustida o'tkazish bilan bog'ladi. Yigitning tarjimai holi oldindan belgilab qo'yilgan edi. Albatta, yosh Kylian ham sportga bo'lgan qobiliyatini namoyish etdi. Wilfried dastlab merosxo'riga o'zi murabbiylik qiladi va keyin uni nufuzli Clairefontaine akademiyasida ishlashga majbur qildi. Bu akademiyada taniqlilardan masalan jahon chempioni Thierry Henry va Barselonaning afsonaviy himoyachisi Lilian Thuram o'zlarining karyeralarini yakunlab uning devorlardan chiqib ketishgan. Uydan akademiyagacha o'nlab kilometr masofalar bor edi. Ammo otasi deyarli har kuni mashg'ulotga o'g'lini olib borardi. Harakatlar behuda ketmadi. 13 yoshida Ispaniyaning Real Madrid klubi iqtidorli sportchini o'z safiga jalb qilishga urindi. Mbappe'ning talanti esa Fransiya uchun yangilik emasdi. 2012 yili 14 yoshli yigitning oldiga Real Madrid klubining ustozi Zinedine Zidane o'zi kelgan va Kylianni Madridga ko'chirib o'tishga harakat qilgan. Yosh yigitning otasi Zidanga ushbu taklifga rad javobini bergan. Shundan so'ng Mbappe Monakoga yo'l olgan. Albatta, biroz vaqtdan so'ng Real Kylian uchun yana ovni boshlaydi. Ammo bu safar u biroz emas, anchagina qimmat narxda bo'ladi. Katta futbolga katta qadam. Mbappe o'zining akasidan ko'ra talantliroq futbolchi. Kylian barcha yoshda o'z tengqurlari orasida ajralib turgan. 2016 yilning yozida Euro U19 o'rtasida bo'lib o'tgan musobaqada Mbappe turnirning eng yaxshi futbolchisi bo'lib porladi. Fransiya U19 terma jamoasi ushbu musobaqadagi g'oliblikni qo'lga kiritgan va Mbappe musobaqaning eng foydali futbolchilari qatoridan joy olgan. Iyul oyida muxlislar Mbappeni Oliy Ligada ajoyib natijalar ko'rsatishini istadi va Kylian muxlislarni ranjitmadi. Shunday qilib, Kylian katta futbolga katta qadam ila kirib keldi. Monakodagi Mbappe 2015-16 yilgi mavsumdagi debyutida Winger 14 uchrashuvda qatnashdi. Bitta gol urdi va ikkita golli pasni berdi. Bosh murabbiy Leonardo Jardim futbolchi uchun 96 daqiqa vaqt ajratdi. Ammo bu safar jamoatchilikni hayratga solish uchun bu vaqtlar futbolchi uchun yetarli bo'ldi. Kylian uni o'zi haqida Terri Anrini vorisi sifatida gapirishga majbur qildi. Bolakay qizil va oqlilar tarixidagi eng yosh debyutantga aylandi va Trua azob chekadigan gol muallifiga ham aylandi. Shu tufayli u buyuk vatandoshi tomonidan o'rnatilgan rekordlarni qayta yozishni boshladi. Bu ishni u 5 bahoga uddaladi deyish mumkin. 2016-17 yilgi mavsum Mbappe uchun haqiqiy yutuqqa aylandi. Kylian bazaga yorib kirdi va Radamel Falcao bilan shok aloqasini yaratdi. Ushbu tajriba va yoshlarning birlashishi Yevropa miqyosidagi haqiqiy furrorga aylandi. Monako Liga 1-da g'alaba qozondi. Paris Saint-Germain taxtdan tushirildi.
va Chempionlar Ligasi yarim finaliga chiqildi. AC dunyoning asosiy klub turnirida Mbappe Manchester City, Borussia Dortmund Juventus darvozalarini aniq nishonga olib, o'z avtograflarini qoldirdi. 6 ta aniq zarbani berdi. Xulosa qilib aytganda, hujumchi o'z uyida 60 ta uchrashuv o'tkazib, 27 ta gol urgan va 16 ta golga uzatma bergan. Dahshata Paris Saint-Germain'dagi Mbappe yoshi va ommaviy axborot vositalaridagi yutuqlari bilan qo'llab-quvvatlanadigan ajoyib raqamlar ko'plab shov-shuvlarni keltirib chiqaradi. Mbappe uchun haqiqiy ov boshlandi. Ammo Monako bitiruvchisi Real Madrid, Chelsea klubidan kelib tushgan katta takliflarga qaramay turib, boshqa top klublarni ham chetga surib qo'yadi. Paris Saint-Germain klubidan joylashadi. Ko'plab muxlislar bu qadamni tushunmadilar, ammo amaliyot shuni ko'rsatdiki, Kylian bu yerga ham bekorga kelmadi. PSG ahmoqona xaridlarni amalga oshirishi odatiy holdir, ammo Mbappe'ning foydasiga pul tikish Qatar loyihasi bilan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan eng yaxshi narsa edi. Fransuz grandi Wingerni majburiy sotib olish huquqi bilan 180 million yevroga ijaraga oldi va bundan aslo afsuslanmadi. Agar klubga 222 million yevroga meros bo'lib o'tadigan Neymar hanuzgacha qarama-qarshi his-tuyg'ularni keltirib chiqaradigan bo'lsa, unda uning hamrohi uni tobora ko'proq hayratga soladi. Kylian darhol yangi jamoaga qo'shildi. 2018-19 yil birinchi ligadagi eng yaxshi gol muallifiga aylandi. 33 ta gol va hozirda parijliklarning taniqli yetakchisi hisoblanadi. Neymardan ham kerakli futbolchi. Agar siz matbuotga ishonadigan bo'lsangiz, PSG braziliyalik bilan xayrlashishga qarshi emas. Kam maydonga tushadigan, odatda jarohat oladigan futbolchidan ko'ra Mbappega 5 ni bergan afzalroq edi. Chunki Kylian bilan kelajak xavfsizroq. Hujumchi jarohatlarga unchalik moyil emas va 120 uchrashuvda 2020-yilning 1-apreliga qadar 90 ta gol uradi va 49 ta golli pasni beradi. Bu raqamlar dahshatli emasmi o'zingiz ham bir ayting, fransuzning jadal taraqqiyoti uning qadr qimmatini ko'rsatishga qanday ta'sir qilganiga e'tibor bering. Futbolchi yildan yilga so'nmoqda deganlar bekorini aytibdi. Futbolchining 2016 yilning yozidagi narxi 1,5 million yevro edi. 2017 yilning yozida 35 million yevrogacha ko'tarildi. 2018 yilning yozida esa 120 million yevro bo'ldi. 2019 yilning yozida 200 million yevro deb baholandi. Ana endi siz futbolchini 2020 va 2021 yildagi narxini toping va izohga yozib qoldiring. Ko'ramiz kim topa olarkan. Kylian turli reytinglar va agregatorlar, shu jumladan Germaniyaning Transfermarkt tahliliy portali bo'yicha eng qimmat ijrochi ekanligi ajablanarli hol emas fakt bo'yicha. Futbolchining o'yin uslubi. Mbappe kuchli va tezkor yarim himoyachi. Taniqli futbolchilarni ham aldab o'tishdan qo'rqmaydi. Yosh fransiyalik futbolchi ikkala qanotda ham bemalol harakat qila oladi. Hattoki markazdan ham hujum qilish qobiliyatiga ega. Mbappe har doim raqib darvozasini ishg'ol qilishni ko'zlab harakatlanadi. Kylian qanotlardan uyushtirilgan hujumlarda ishtirok etishni yoqtiradi. Jamoadoshlariga to'pni uzatish o'rniga raqib darvozasiga zarba berish yo'llarini izlash uning sevimli uslubi. Fransiyada Mbappe'ning o'yin uslubini Terry Henry'nikiga kamdan-kam hollarda Antonio Marsialnikiga qiyoslashadi. Henry 18 yoshida 22 ta uchrashuv o'tkazib, raqiblar darvozasini 3 marotaba ishg'ol qilgan. Martial 3 yil oldin 15 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 marta raqiblar darvozasini ranjitgan. 18 yoshli Mbappe esa mavsumda Monako safida 12 marotaba raqiblar darvozasiga gol urgan. Demak, o'z yoshi bo'yicha qaysi futbolchi qay darajada ekanligini bilib oldingiz. Futbolchining kuchli taraflari. Mbappe'ning kuchli tarafi bu uning tezligida. Kylian to'p bilan yaxshi muomala qiladi. Uning eng xavfli tarafi qanotdan uyushtirgan hujumlari hisoblanadi. Mbappe uzun oyoqlari bilan katta qadam tashlab istalgan raqibidan o'tib ketishi mumkin. Mbappe to'p bilan muloyim harakat qiladi va u tezlik olmaganda ham har qanday raqibga xavf sola oladi. Kylian jasur futbolchi. U taniqli himoyachilardan ham qo'rqmaydi. O'ziga bo'lgan ishonch ko'pincha unga qo'l keladi. Mana shunday texnikaviy salohiyati bilan yorqin dribling qila oladi. Mbappe yuksak mahorat egasi. Yo'llangan zarbalardan 74% darvozaga aniq boradi. To'pga yo'llangan zarbalardan 30.4% esa darvoza to'ridan joy oladi. Ushbu raqamlar top hujumchilarning darajasi bilan barobar. Mbappe mana shunday natijalarni bor yo'g'i 21 yoshida amalga oshirmoqda. Kelajakda u qanday o'yin ko'rsata olishini bilmaymiz-u, lekin bu yoshida Lionel Messi ham Cristiano Ronaldo ham
ham va pechali o'yin ko'rsata olmagan. Futbolchining kelajagi, qanday so'rallar yuta olishi yoki yuta olmasligi, uni muxlislar qay darajada qabul qila olishi yoki qila olmasligi esa bu hozircha savol ostida bo'lib turibdi. Futbolchining kubiklar muzeyi. Klublar darajasida Mbappe Fransiyani 4 marotaba chempioni hisoblanadi. 2016-17 yilgi mavsumda Monako klubi bilan bo'lgan bo'lsa, 17-18, 18-19 va 20 yilgi mavsumlarida PSG tarkibida chempion bo'ldi. Shuningdek, Kubok 2017-18 va Fransiyaning Super Kubogining 2019 yilgi g'olibidir. Terma jamoasiga kelsak, futbolchi Jahon chempionati 2018-dagi oltin medali bilan maqtana oladi. Bunday tajriba bilan Fransuz Chempionlar Ligasi va Yevropa chempionatida bemalol harakat qilishga shubhamiz yo'q. Futbolchi qolaversa, oxirgi o'tkazilgan Chempionlar Ligasining kumush medalini sohibi bo'ldi. Shaxsiy yutuqlari qatorida Golden Boy mukofoti 2017 yilda qo'lga kiritgan. Liga 1 ning eng yaxshi yosh o'yinchisi unvonini esa 2017-18 yillarda qo'lga kiritdi. Liga 1 ning eng yaxshi to'purari sifatida esa 2018-19 yilgi mavsumida tan olindi va Fransiyada yilning eng yaxshi futbolchisi deb 2018 yilda tan olindi. Va Mbappe shu bilan to'xtab qolmasa kerak. Jurnalistlar va mutaxassislar 21 yoshli futbolchini hozirdanoq oltin to'p bilan mukofotlashmoqda. Shuningdek, Lionel Messi va Cristiano Ronaldo ahamiyati bilan taqqoslanadigan shuhrat hisoblanadi bu. Futbolchining shaxsiy hayoti. Mbappe aqldan ozdiradigan maoshiga qaramay yiliga 15 million euro oddiy tarzda oilaviy hayotini boshqaradi. Garchi ommaviy axborot vositalari yosh yigitga Miss France 2017 bilan aloqalarini faol ravishda tasdiqlagan bo'lsa-da, Alisa gazetachilari Parijdagi restoranlardan birida ovqatlanayotganda Mbappe va bir qizni ushlashdi. Rasmiy javoblar hozircha bu borada yo'q. Shuning uchun Kylianni millionlab qizlar ta'qib qilishlari aniq. U Parijning 16 okrugidagi saroyga va bir nechta mashinalarga ega. Ular orasida Ferrari California T alohida e'tiborni tortadi. Taxminiy qiymati esa 250 million dollarni tashkil qiladi. Kylian maftunkor, do'stona, ochiq va atrof muhit tomonidan sevilgan. U xayriya ishlari bilan ham shug'ullanadi. Turli xil xayriya fondlariga pul o'tkazadi. Masalan, deyishingiz mumkin. Masalan, bu Afrikada sportni rivojlantirishga yordam beradi. Chunki bu ota-onasining kelib chiqishini sharaflaydi. 2018-yilda Mbappe Fransiya prezidenti Emmanuel Macron va FIFA rahbari Gianni Infantino bilan uchrashdi va u yerda nochorlarga yordam berish masalasini muhokama qildi. Ana endi futbolchiga oid qiziqarli faktlar. Jamiyat hujumchini qahramon va kumir sifatida biladi, ammo uning obro'si istalgancha kristalli emas. Ha, vaqti bilan Mbappe nomi atrofida mojarolar avj olyapti. Futbolchi tobora ko'proq obro'ga ega bo'lmoqda. Shuning uchun u hokimiyatni istaydi. Shuning uchun ba'zida Kylianni Thomas Tuchelni qanday qilib e'tiborsiz qoldirayotganini yoki hattoki parijliklar boshqaruvini u yoki bu qaroridan noroziligini qanday ko'rsatayotganini ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu narsa jamoadoshlariga ham tegishli. Ommaviy axborot vositalari Mbappeni Neymarning do'sti sifatida taqdim etadi. Ammo bu yerda ham hammasi unchalik silliq emas. PSG klubi mag'lub bo'lishi bilanoq Fransiya chempionlarini kiyinish xonasidan noxush xabarlar chiqib ketadi. Ikkala yulduz ham kim javobgar bo'lishini hal qiladi va ular deyarli janjallashishadi. Bir ma'noda bu xatti-harakatlarni tushunish mumkin. Kylian o'zini maqsadlarini va buyuk bo'lishini orzu qiladi. Buning uchun barcha shartlar mavjud. Qadrli do'stlar, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. Mana shu qisqacha filmimiz orqali Kylian Mbappe'ni aslida kim ekanligini bilib oldingiz va hayoti bilan oz bo'lsa-da tanishdingiz degan umiddaman. Agarda dasturimiz yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing. Qolaversa, bu bosgan tugmangiz bu kanalimizni qayta jonlanishiga ham yordam beradi. Bu kanalda endi siz uchun qiziqarli videolar har kuni qo'yib boriladi. Albatta, kim haqida bo'lishini siz hal qilasiz. Albatta, fikringizni qaysi futbolchi yoki qaysi taniqli sportchi haqida dasturimiz bo'lishini izoh yozib qoldiring. Ana qizil tugmani bosib, bu kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kelgusi dasturlarda yaxshi kayfiyatingizda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.